Sen tur yo ko'rib. Ye, assalomu alaykum. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, va alaykum. Hali aka, yaxshimisiz? Yaxshimi? Sog'ligingiz yaxshi. Ismingiz kim edi, akajon? Mani ismim Zohid. Ha, Oldin Zohid sizdan aka. mana vinokortlar olganmiz. Ha. Haqiqatan zo'r, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Kamchiliklar yo'q. Yana keldik aka. Yana tavsiya qilishdi yaqinlar. Xullas keldik, mana xarid qildik narsalardan. Ha, buyursin aka. Mana aka Dinakortni kichkinasidan oluvdilar. Endi nima yetmayotgan ekan. Shunaqa. Kanallari o'shaning kattasidan, mana yaxshi variantidan, mana plastmassaligidan hozir tushuntirdim nimasi yapon. И Martinni ham mana. Martin o'sha yaxshi variantidan olyaptilar. MX 1800 talik Martin. 18 volt. Ana shu variantidan olyaptilar aka. Aka. Xudo endi bu yog'ini buyursin. Ha, mana kolonkalar, oldik keyin. Kolonkalar, низкий kolonkalar olyaptilar. 2000 talik. Keyin средний ga 22 26 mana bunaqa variantidan olyaptilar. O'sha yaxshi bo'lsin, zo'ri bo'lsin deb. Shunaqa aka. Ha, aka, buyursin, Sog' bo'ling. ishlatavering. Inshaalloh. Yana keling. Xudo xohlasa kelamiz. Yana kelamiz, Xudo xohlasa. Salomat bo'linglar.